I'm pleased to announce the release of the International Religious Freedom Report for 2018. It's like a report card. It tracks countries to see how well they've respected this fundamental human right. I'll start with the good news. In Uzbekistan, much work still remains to be done, but for the first time... Yaxshi yangilikdan boshlaymiz. O'zbekistonda hal qilinadigan ishlar ko'p, ammo so'nggi 13 yilda birinchi marta O'zbekiston alohida xavotir uyg'otayotgan davlatlar ro'yxatiga kiritilmadi. O'tgan yil hukumat diniy erkinliklar bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqdi. 1,500 diniy mahbus ozod etildi va diniy mansubligi uchun qora ro'yxatga kiritilgan 16,000 kishining chetga chiqishiga qo'yilgan taqiq olib tashlandi. Biz diniy tashkilotlarni ro'yxatga olish bilan bog'liq qonunchilikda o'zgarishlar, ko'proq jamoatlarning erkin ibodat qilishi hamda bolalarning ota-onalari bilan birga masjidlarda namoz o'qishlariga ruxsat berilishini kutib qolamiz. So more groups may worship freely, and so children may pray at mosques with their parents.